Ona meni duo qiling, armonlardan qochib ketay, qochib borib bir qoqilib, baxt ko'lida cho'kib ketay. Ona meni duo qiling, gunohlardan nari bo'lay, hushyor boqib o'ngu so'lga to'g'ri yo'lim topib ketay. Ona meni duo qiling, hayot nedur anglab yetay, tuproqqacha bo'lgan yo'lda zarratayin qadr topay. Ona meni duo qiling, Alloh farzin ado etay, kunda 5 bor o'qib namoz, jay namozga qaddim egay. Ona meni duo qiling, payg'ambarim tushda ko'ray, chin ummati bo'loldikmi, barcha uchun shuni so'ray. Ona meni duo qiling, Qur'onni men yodlab olay, faqatgina yodlamasdan har oyatin anglab yetay. Ona meni duo qiling, sizni hajga olib boray, qo'llaringizdan mahkam tutib Makkani yer aylantiray. Ona meni duo qiling, savoblarga botib ketay, shu savoblar ajridan sizga jannat hadya etay. Bor gap shu. Assalomu alaykum. يا أمي أنت سقيتيني لبن التوحيد مع الفطرة، لبن التوحيد